Masalan, Xizmat. Xizmat kredit olishimiz kerak. Nima yo'nalish bo'yicha kredit? Chorva yo'nalishi. Chorva yo'nalishi bo'yicha. Juda yaxshi, chorva yo'nalishi bo'yicha bizani bank mas'ul hisoblanadi. Necha bosh chorva olmoqchisiz? 200 ta qo'y olmoqchi. Sor qo'ylar. Sor qo'ydan olmoqchisiz. Juda yaxshi, biza hozir o'zimizni produktlarimiz bor. Hujjatlarni taqdim qilsanglar, hujjatlarni taqdim qilsanglar, tez kunda chiqarib beramiz. Rahmat. Hujjatlarda masala bormi sizda? Yo'qmi? Yo'q, hozircha yo'q, bo'lgani yo'q. Endi bo'lsa, ko'maklashib ishlar qilamiz. Tashkilot ochilgan, hozir ishlab turibdi. Ha, 13-yildan beri ishlaydi. Shu yo'nalish bo'yicha, chorva Ha, yo'nalishi chorva bo'yicha. yo'nalishi bo'yicha. Baliq yetishtiradi. Yerlari bor. Yeri bor, ha. 30 gektar yer bor. 30 gektar yeri bor. Juda ma'qul, o'sha eng minimal talablarni javob beradi. Ular ashrab tushib. Yaxshi, bo'lmasam beramiz. Bo'ldi, ma'qul. Juda yaxshi. Rahmat.